Toshkent shahri Sabz yo'nalishida 10 yildan ortiq vaqt davomida qatnovlar to'xtatib qo'yilgan edi. Bugun ilk qatnov yo'lga qo'yildi va passajirlar shahri Sabzga uchib ketishdi. Silk Avia tomonidan Toshkent shahri Sabz Toshkent yo'nalishi bo'yicha aviaqatnovlar yo'lga qo'yildi. Samolyotda yo'lovchilar uchun barcha qulay shart-sharoitlar yaratilgan. Mana hozirgi kunda Silk Avia kompaniyasi O'zbekiston bo'ylab mahalliy yo'nalishlarda aholimiz mobilligini ko'paytirish, kelayotgan turistlarni oqimini o'z manziliga yetkazish, mahalliy turizmni rivojlantirish, mahalliy yo'nalishlardagi turizm oqimini rivojlantirish bo'yicha samarali ish olib borilmoqda. Hozirgi kunda haftasiga O'zbekiston bo'ylab mahalliy yo'nalishlarda haftasiga 184 ta mahalliy yo'nalishda mahalliy reyslar amalga oshirilib kelmoqda. Yangi yo'nalish Silk Avia kompaniyasi yangi yo'nalishda aviaqatnov amalga oshira boshladi. Toshkent shahri Sabz Toshkent yo'nalishi bo'yicha haftasiga 2 marotaba parvozlar amalga oshiriladi. Chorshanba hamda shanba kunlari parvozlar amalga oshiriladi. Xabaringizda bor, shahri Sabz aeroporti 20 yildan ziyod ishlamay kelayotgan edi. Aerodrom qayta tiklandi, qayta terminal tashkil barpo etildi hamda shahri Sabz aholisi hamda shahri Sabzga boruvchi mahalliy turistlar hamda xorijiy turistlarni olib kelish, yanada turizmni rivojlantirish, yanada mahalliy aholining mobilligini ta'minlash masalasi bo'yicha bir katta qadam qo'yildi desa bo'ladi. Hamda mana parvozlar amalga oshirila boshladi. Hozirgi kunda Toshkent shahri Sabz yo'nalishi bo'yicha narxlar 260 ming so'mdan bir tarafga narxlar belgilangan. Hozir Sariosiyo aerodromi ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda hamda 2024 yilning 4 choragida Toshkent Sariosiyo yo'nalishida aviaqatnovlar amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Parvozlar endilikda haftaning chorshanba va shanba kunlari quyidagi jadvalga muvofiq amalga oshiriladi. Jumladan Toshkentdan jo'nab ketish soati 11:40, Shahrisabzga yetib borish soati 13:10, Shahrisabzdan jo'nab ketish soati 13:50, Toshkentga yetib borish soati 15:50 ni ko'rsatmoqda. Avia chiptalarni mamlakatimizning barcha xalqaro aeroportlari va Uzbekistan Airways Sales filialidan xarid qilish mumkin.